Assalomu alaykum hammaga. Mana Xitoydan kelgan tovarlarni распаковка sini qilamiz. Bu safar kamroq tovarlarim keldi. Hozir hammasini распаковка sini qilib beraman. Bitta коробка mizda organizer kelibdi. Kosmetikalarni qo'yish uchun. Mana qaranglar. Mana yaxshi zo'r качество da kelibdi. Mana bu yerga кисточка larni, har xil kosmetikalaringizni qo'yib, bundoq qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Zo'r kelibdi bunisi. Keyingisini ochamiz. Bu mana bunaqa rosa chiroyli шортик. Bundan ko'p заказ qilganman. Qaranglar, yozga rosa zo'r, o'g'il bolaga качество si вообще шикарный. Mana bunaqa шортик i, keyin mana bunaqa рубашка si muslindan bu ham. Keyin mana bunaqa pultlarga qilib qo'yish uchun mana bunaqa пакетик заказ qilganman. Pultlarni solib qo'yib, fen bilan nima qilsanglar, yopishib turadi pultga. Rosa zo'r narsa bu ham. Keyin bu nima ekan? Bunisi пилка, tirnoqlar uchun пилка заказ qilganman. Bilsanglar, японский manikyur bor-ku, tirnog'i yaltiratib turadi. O'shanaqa qilib qo'yadi-da, tirnog'inglarni пилка qilsanglar bunda yaltiratib qo'yadi. Mana buni qaranglar, пилка ni qanaqaligini. Zo'r. Bundoq ustlarini bundoq qilsanglar, mana yaltiratib qo'yadi. Qaranglar mana уже. Mana shunaqa заказ qildim. Xullas, Xitoydan zo'r narsalarni заказ qilsanglar bo'ladi. Kursga yozilish uchun Xitoydan shunaqa заказ qilishni o'rganmoqchi bo'lsanglar, kursga yozilsanglar, men o'rgatib qo'yaman. Keyin kitoblarni o'qiganda mana bunaqa закладка lar rosa kerak bo'ladi. Mana shunaqa закладка lardan заказ qildim. Mana har xil закладка lar kelgan. Qaranglar bularning chiroyliligini. Mana вообще zo'r. Keyin mana bunaqa rosa zo'r shapkasi bilan носки si bor. Mana bunaqa komplektimiz kelgan. Qaranglar. Rosa zo'r mana. Bundan ikkita заказ qilganman. Keyin mana bunaqa 3 xil rangda pomada заказ qildim. Xitoy pomadalari rosa zo'r keladi. Umuman kosmetikasi, voy bu pomada emas ekan, uzr, bu tirnoq uchun, anaqa chetlarini, kutikulalarni bundoq yumshatish uchun shunaqa geli. Mana qaranglar, 3 xilidan заказ qilgan ekanman, esimdan ham chiqib ketibdi, pomada deb o'ylabman. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Rosa zo'r. Mana, masalan, mana bunisini olib, keyin mana buni bundoq bossak chiqadi, и mana bundoq qilib surtib olsak bo'ladi mana. Chekkalariga вообще zo'r. Keyin oxirgisi bu, agar to'g'ri topayotgan bo'lsam, planshet uchun чехол. Распаковка qilib tashladim lekin. Xullas, mana ichida nimasi bilan keldi? Mana bunaqa qanaqadir narsasi bor ekan. Mana bunaqa ruchkasi bilan keldi, mana sensorli ruchkasi bilan, salfetkasi, oynagini artishga keyin ekrani bilan birga kelibdi mana. Bu planshetga чехол. Xullas, mana shu narsalar keldi.